Mana ustamimiz mana qattiq mehnatdilar mana. Usta, nima qilyapsiz? Chochovoq bo'ladi odamda organizmida. Ha. Bizda mana shu mana elektr qismini kovlab qo'yishgan ekan. Kovlab qo'yishibdimi o'zlari? Qo'shibdi o'zlari. Полный stoplar hammasi ishlaydigan bo'libdi. Hammasi Tormoz, задний. Skuterimizni полный поворот, mavorot, faralar yonib ekan, hamma joyini ko'rib ketganmiz. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Ustamimiz mana qattiq mehnatdilar mana. Usta, nima qilyapsiz? Chochovoq bo'ladi odamda organizmida. Ha. Bizda mana shu mana elektr qismini kovlab qo'yishgan ekan. Kovlab qo'yishibdimi o'zlari? Qo'shibdi o'zlari. Полный stoplar hammasi ishlaydigan bo'libdi. Hammasi Tormoz, задний. Skuterimizni полный поворот, mavorot, faralar yonib ekan, hamma joyini ko'rib ketganmiz. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar.